tasbih aytish mezonni, tarozini yarmini to'ldiradi. Hamd aytish tarozini hammasini to'ldiradi. Takbir aytish esa osmon bilan yerni orasini to'ldiradi deyiladi. Savobga to'ldiradi. Demak, bir odam Allohu akbar desa ixlos bilan, qiyomatda amallarni tortiradigan tarozini yarmi savobga to'lar ekan, haligi odamlik. Alhamdulillah desa tarozini hammasi to'lar ekan. Allohu akbar desa, endi tarozi ham qolib, osmon va yerni hammasi savobga to'lar ekan. Lekin bu kimniki? Haligi farzini ato qilib qo'ygan odamniki. Namozni o'qimay, tahoratni qilmay, yurib Allohu akbar deb qilsa tarozi to'lavermaydi. Farzni, vojibni hamma yo'g'ini qilib qo'yib, keyin qilsagina keyin mana bu hadisga to'g'ri keladi. Mana shu narsani biz juda nozik narsa, yaxshi tushunib olish kerak. Ba'zi bir dangasa tushunmagan odamlar shunaqa bitta yarimta hadisni chala ma'nosini teskari burib olib, biz ham umidimiz bor falonni qilyapmiz deyaveradi. Lekin farz bor, vojib bor, boshqa shar'iy ahkomlar bor. Bularni demak haligidaqa tushunishimiz kerak bo'ladi.